Assalomu alaykum, qadrli mijozlar. Bugun siz bilan Jimani Trans ilovasi orqali Koreya ichida qanday pul jo'natish mumkinligini o'rganib olamiz. Buning uchun demak dasturga kiramiz birinchi navbatda. Dastur menyusidan tizimga kirish tugmasi bosiladi. Bu yerdan o'zimizning doimiy kirish usulimiz orqali, email manzilimiz va parol terish orqali yoki Facebook yoki Google orqali tizimga kiramiz. Masalan, Google. Tizimga kirib oldik. Yodingizda bo'lsa, bundan oldingi video qo'llanmalarimizda JimaniPay hisob raqami va uni qanday to'ldirish mumkinligi haqida gapirib bergan edik. Bugun esa shu JimaniPay hisob raqamidan foydalanib, Koreyada ichki o'tkazmalarni amalga oshirishni o'rganamiz. Mana ko'rinib turibdi JimaniPay hisobimizdagi balansimiz. Endi ichki o'tkazmalar tugmasi bosiladi. Qabul qiluvchi bank va qabul qiluvchining bank hisob raqamlari kiritiladi. Qabul qiluvchi bankni tanlaganimizda bizda ikki xil variant bo'ladi. Ya'ni siz qabul qiluvchi do'stingizning, yaqinlaringizning JimaniPay hisob raqamlariga o'tkazishingiz mumkin yoki oddiy bank hisob raqamlariga pul o'tkazishingiz mumkin. Ikkalasiga o'tkazishda ham baribir sizning JimaniPay hisob raqamingizda yetarli mablag' mavjud bo'lishi kerak. Demak, birinchi JimaniPay hisob raqamiga pul o'tkazish jarayonini ko'rib chiqamiz. Buning uchun tanlanadi va qabul qiluvchining JimaniPay hisob raqami bosiladi. Misol uchun kiritib bo'ldik va keyingisi tugmasi bosiladi. Mana bu yerda bizning qabul qiluvchimizning ism familiyasi to'liq ko'rinadi. Shu ism familiya ko'rinsa, demak biz to'g'ri amalga oshiryapmiz. Jo'natmoqchi bo'lgan summamiz kiritiladi. Va bajarildi. Mana bu yerda qabul qiluvchiga xabar, yuboruvchiga xabar degan qatorlarimiz bor. Bularga ixtiyoriy biror narsa yozsak ham bo'ladi, yozmasak ham bo'ladi va keyingisi jo'natish tugmasi bosiladi. Mana bu yerda o'tkazma pin kodi. Ya'ni bu JimaniTrans ilovasidagi 6 xonali o'tkazma pin kodimiz. Shuni terib ko'ramiz. Jo'natish yakunlandi. Ya'ni 20 ming won qabul qiluvchimizga yetib bordi. Bajarildi tugmasi bosiladi va mana ko'rishimiz mumkin. Summa avtomatik ravishda kamaydi. Va ana endi bank hisob raqamlariga jo'natilishini ko'ramiz. Qabul qiluvchi bank deganda oddiy hisob raqam tanlanadi va mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Istalgan bank. Misol uchun qabul qiluvchi bank hisob raqami kiritiladi. Keyingisi tugmasi bosiladi. Va mana ko'rishimiz mumkin, endi summa kiritiladi. Misol uchun bajarildi. Va o'tkazma pin kodi. Mana jo'natish yakunlandi. Oluvchimiz hamma ma'lumotlar ko'rinib turadi. Bajarildi tugmasi bosiladi. Mana ko'rishingiz mumkin, summa yana kamaydi. Demak, Koreya ichida pul o'tkazmalari ana shunday amalga oshiriladi. Bizda yana qo'shimcha funksiyalar bor. Naqd pul yechib olish, ya'ni bankomatlardan naqd pul yechib olish. Bu funksiyalarimiz haqida boshqa video qo'llanmalarimizda batafsil ma'lumot beramiz. Rahmat, salomat bo'ling.